این کمی دو 30 کیلوگرم آلت کرده کن. کنده حالات تا سیزگه بار آده. من اونو یونالیس لرنه بله ولش کرده. کره انسان لر ها. حالا گن جایز آلت کرده. من 100 فایز دوک بودن جایز. 100 کیلوگرم چوال تنگیمیز 100 تن نه چوال تنگی. سریوس. من 2011 یل رسیده کردم. Lekin bu Orus Turpağın şunaka bunlar mı kalıp kulaklar diken ben de? Köçetler için en zor azıklı bana şu buladı. Nasıl keyfi de ki? Ama tırgı yama onun aşıp aldı aşağıkeni gepleri var ki. Demek ki bu yüzgü varianti de endi kilogramlar da gepleşen. Bu yıl ne mi biznes kısam iken de bir yürgen akelerimiz, ülkelerimiz. Sizler gebir yani acayip. Her yıl gide, jüde asan, ailevi, bir iki kişi bilenem beyim olal, iş kısa böyle degen. Politikasız, biriniz beş beraber köpeğe. Bu, kaysi biznes. Bu albette, çuvalçayn. Kaliforniya kızıl yağmur çuvalçaynlarını bakıp, o orkali, biyagomuz silip çıkart. Biyagomuz da, saç orkali, mumay güne daramat kısayız böyle. Assalamu alaikum, Sardar Özkan, hürmetli tamoşabillere. Selam olam, Eslam Sardar. Bugün biz Andijonda ayrılışga keldik ve bu yerde hozir qarayla mana joylarda akkurat ne qanaqangi holatda qilingan. Mana shu yerda Sherzod akamizni joylardamiz. Undan tashqari boshqa joylar hamma yog'ini ko'rsatib chiqamiz. Mana uni qarayla. Mana shu yerda hozir chuvalchaylar bor. Bu yilgi trenddagisi hozir uni narxlari, ular haqida gaplashib o'tamiz. Albatta bu zeriktirgan. Hozir to'xtab turing. Mutaxassis o'zlar bir-ikki og'iz gapirsinlardi. Çünas bu nimaligini. Tayyor musunuz? Like bosishni unutmang. Kanalimizni mehmonlar albatta pasportsiz bo'lishdi. Bosib qo'yinglar. Va do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Hurmatli tomoshabinlar, Sherzod akamizni mana chaqirdik sahnaga. Xush kelibsiz. Bir yil o'tib ko'rishdik mana. Va nihoyat mana o'tgan yil ham mana shu biznesni reklama qildik va shu orqali mana o'zlari ham sotdilar va shogirdlar chiqardilar. Bu yer İnkubatsion joylari ekan. Bu yil boshqacharoq tartibda ishlamoqchi ekanlar. Hozir buni o'zlaridan bilamiz. Qanday qanaqa bo'ladi? Ular haqida joylarni ham ko'paytiribdilar sonlarini. Sheraka o'zingiz bir og'iz aytib bersangiz, qanday nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi? Assalomu alaykum. Avvalo hurmatli podpischilar. Bu yerda inkubatorni yozga mo'ljallangan joylarimiz. Bu yerda yozgi sharoitda salqin atmosferani yaratish. Şimdi yerde, mana shunda stejkalar qo'yib turib, mana shunaqangi joy qo'yibdilar. Endi uncha-unchasiga emas. Shu narsani orqasidan pul kelishini bilib turib, shuni qilyaptilar-da. Haligi bu ham bekordan-bekorga misol uchun stejka qo'yish yoki mandaqa emas-ku, to'g'rimi? Hazil pul ketmaydi, mana turib ham narsalarni o'ziga ham. Yer qilib foydalanmasdan, o'shani o'rniga mana ataylab go'ng tashlab, yurish uchun udobni qilib, mana shu ishlarni qilyaptilar. Chuvalchang biznes Sardor bey yana bitta zo'r tomoni. Ham bunda o'zingiz ham manfaat ko'rasiz, ham pul bilan manfaat ko'rasiz. Yana bitta tomoni insonlarga manfaat juda ham yaxshida. Nimayaki bundan oziqlangan odam, buni biogomisida yetishtirilgan mahsulotlar degan odamga tabiiylik darajasi 100% yetib boradi. Ekologiki toza mahsulotingiz, bodringmi, pomidormi? Pomidorlarda ko'rgan bo'lsangiz, 1 gektarda hosilni 10 sotikda bemalol olsa bo'ladigan darajada mevalarni shoda-shoda sovardi. Ha, qovunda, tarvuzda ishlatildi. O'sha silitrani kamroq solindi, biogomiz ko'proq solindi. Biogomiz xususiyati zo'r narsaki, endi men ko'p reklama qilib, to'g'risi ancha mutaxassis bo'lib qoldim. Namlikni zo'r ishlaydi. Oziqani stabilni beradi va mikro, makro elementlarni zo'r yetkazib beradi va misol uchun 3ta soladigan narsa 4ta 5ta solishi mumkin va hammasini bir vaqtda yetkazib berishi mumkin mevalarni pishirtirib. U yerga urug' ekasimi, ko'chat ekasimi yoki bir hozir mana gulchilikda va hamma narsada ishlatilyapti. Buni endi bitta agar brendlab turib, elab va sortlarga ajratib, qadoqlatib turib sotadigan bo'lsangiz, brend darajasiga ko'tarib. Men 2011 yil Rossiyada ko'rganman. Nimaykin bu o'ris turpog'i shunaqa bo'larmikan quloqlar deganman-da. Shularni bo'ylardim. Va u biogomis ekan aslida. Men uni tushunmaganman bu paytda. Biogomisni bizdan ko'ra ancha rivojlanganda u yerlarda. Ha, u yerlarda endi baribir torf va biogomis har xil turlari ko'p. Shuning uchun biogomis baribir ishlayapti.
Hop, bu yıl sizce başka çorak işleyip diyorsunuz ki? Bir yıl adamlarga köprak çuvalçayın yetkiziş, köprak azukasını mesela çuvalçayını kanca atmosferde, kanca zıçliği de köpaytırıştı yolları. Kigin bulada kilogram sabıya ötmahçımız bir yıl. Bu kanatı da bulada? Kvadrat hisobidan ko'ra kilogram hisobi xalq yutadigan tomoni ko'proq 70% kerak bo'lsa berayotganimiz bitta banan korobkada bo'ladigan bo'lsa banan korobkamiz 70% chuvalchangdan iborat bo'ladi. Chuvalchanglarimiz oborgan joyda tez o'rganadi. O'zlariga ham boshlayotganda qancha miqdorda boshlayotganini sarf hisob qilish oson bo'ladi. Tushunarli. Demek bu yılki variantı da endi kilogramlarda yapmışlar. Kilogramı kaç tane oldu? Kilogramı 30 bin sondan yapmış. 30 bin sondan. Bitti banan kalkıyor. Neç kilo çıkardın? 30 kilo çıkardın? 30 kilo çıkardın. 9 bin. Normal. Normal. Normal dedi. Haması zor. Naklarım cüda zor. En minimal neç kilo almış kilo? En minimalisi endi özüye karab olaradı. 50 kilogram. En minimal. Bitti yaşı kalanız değilse 30 kilo dedik. 50 kilogram olsun. 30 kilogram olsun ben. En kâmi de 30 kilogram. En kâmi de 30 kilogram alış gereken. Tezlik bile yazılırken. Çuvalçan 100 kilogram bir yılda ten 100 tonla. Gomuz mu bu? Yok. Ha. Bu gomusmaz. Bir yılda çuvalçangimiz özü de yaxşı joy tayyorlasangiz, komfortni sharoit bo'ladigan bo'lsa, 100 kilogram çuvalçangimiz 100 tonna çuvalçang bo'ladi. Seriyozmi? 100 tonna. Bu tajribadan o'tgan. 100 tonna çuvalçang yetkizishgacha oborish mumkin. Oho! Baliq boqadiganlar, akalar, sizlar gazini bosinglar. Allah olasa bana kolay variant kep kaldı. Satu yönelişlerimiz. Satu yönelişlerimizde birinci çuvalçan yönelişimiz var. Onda insanlar köp özbeylerimiz çuvalçan satış boyu için tez de çuvalçanı satsam mı, pul kısam mı, kane kısam, nuna kısam, bundan önümlü faydalanmasam, bunu ömrü kıska de böyle. Ömrü kıska, bunu faydalanmasam mı, bundan yokup geçse. İkincisi de begomu satadı. Menga çuvalçan gerek yok, men biogomus bilan shug'ullanishim kerak, men faqat biogomus yetishtiraman. Lekin uni ham to'g'ri yo'l deb bilmaymiz. Uchinchi yo'nalishimizda ham çuvalçan, ham biogomus sotasiz. U yo'nalishimiz har tomonlama qulay yo'nalishlardan bo'lib, masalan, yo'nalishingizga qarab turib, gomusga gomus tayyorlagan alohida joy tayyorlaysiz. Çuvalçan tayyorlagan, sotuvga tayyorlagan alohida joy tayyorlaysiz. Nimagaki çuvalçanni zichlashtirish uchun, machni zonalar bilan çuvalçanga ko'proq ozuqa berasiz. Yeydi, masalan, yeb tugamasdan gomus qilmagan holatda shiras ketishiga yangi ozuqa bilan ta'minlaysiz. Yangi ozuqa bilan ta'minlaganda çuvalçan, çuvalçan ko'payadi. Çuvalçanni zichlashtirasiz. U yerda siz çuvalçanni sotasiz, alohida zonalardan siz alohida joy tanlab olasiz, u yerda gomusga nima qilasiz? U yerda o'ntarib, tepasini yeb bo'lgandan keyin taylarini o'ntarib, taylar bilan pon yedirib, keyin ozuqani berib, ozdirib, ashi yo'nalish bilan Begomus yo'nalishini qilishingiz kerak-da. Uni yo'nalishlarini bilib olish kerak. Ko'p insonlar yo'nalishini bilmayapmiz-da. Yo'nalishiga qarab turib, uni qanaqaligini aytib o'tib ketyapmiz. Hozir qanday yo'nalishda boqadigan bo'lsa, o'ziga qaysinisi ma'qul keladigan bo'lsa, ash yo'nalishda boqish kerak. Ikki oy yo'nalishda ham qilishni maslahat beraman. Nimaki bittasini qilib, ikkinchisini qo'yib qo'ymash kerak. Tushunarli. Xo'p, keyin ko'pchilikda beriladigan savol, sheraka, mana shu yerga mana qo'yib qo'ygansiz. Ko'pchilik o'ylaydi, ertagiga bular chiqib ketadi deb o'ylaydi-da. Yerga kirib ketadi. Bu yer chuvalchang emas, qizil yomg'ir chuvalchanglari Kaliforniya deb tushuntirsangiz ham, ko'pchilik o'ylaydiki chiqib ketadi, bu anaqa bo'ladi, yerdan kirib ketadi deyishadi. Men guvohi bo'ldim, yerga kirmadi, to'g'rimi? Yerga kiradi. Nimaga kirmaydi? Kiradi. Qaysidir ma'noda biz o'zimiz yer chuvalchanglarga o'xshab, bu misol uchun 2 rapatga pastga tushib ketmaydi-da? Yo, buni zo'r tomoni, yerga kirishini zo'r tomoni. Masalan, o'ziga komfort sharoit bo'lmayapti. Komfort sharoit bo'lmayaptimi?
yerdi masalan katlamini masalan bir yil qanaqa sovuq bo'ldi. Ha. Sovuqlar ancha gradusla pasaydi. Nimalar bo'ldi? Chuvalchan o'ziga sharoitini yaxshilash uchun tayyor kirib turadi. Xohlagan yo'nalishlarni qiladi-da, uni qimirlab yuradigan narsada, to'g'rimi? Xohlagan joyida bo'lishi mumkin. Yer tayyor kirib, qochib ketmaydi bu. Ha. Haligi ko'pchilik aytadiki, bu yer tagiga kirib qochib ketadi. Yo, yer tagiga kirib qochib ketmaydi. Yer tagiga o'zini moslashtirish uchun o'ziga mos ozuqa bo'lmasa, u yer tagiga kirib olishi mumkin, yo, yer biron yerga chiqib olishi mumkin. Unga ozuqani to'g'ri ta'minlab berish kerak. Tushunarli. Bularning asosiy ozuqasi bolg'ongi, chunki unda shira juda ham zo'r va shu orqali ular ana shunda o'zlarini yaxshi his qilishadi. Endi ot va qo'y go'nglari zicha qish oylariga yaxshi. Qolganini hozir videomiz bor. Ana shuni ham bir ko'rib chiqsalaring, xohlasa zo'r bo'ladi. Mana shu joyga kelganimizda sizlarga hozir beton plitka va mana har xillaridan katta bir zavodga keldik. Shuni bir ko'rsatib o'tib ketaylik. So'raganlar juda ham ko'p. Men ayniqsa mana plitka so'raganlar. Mavoda kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar ekrandagi nomerlar orqali. Mana shu juda katta baza, mana ko'ryapsizlar, ishlanib turgan joydan sizlarni bitta ko'rsatib. Endi o'zimizni maqsadga qaytamiz, hozir uni ko'rmasalaring bo'lmaydi lekin. Mana shu kurmakni urug'iga o'xshagan narsalari tuxumlari hisoblanadi. Mana mana bu yerda ham turibdi. Mana betlariga chiqib turibdi. Kilogrammi 30 ming so'mlik bo'lgan chuval changimizni hozir sizlarga birgalikda ko'rsatamiz. Qani qop to'yamiz. Sherakka o'zingiz bitta qani bitta. Bismillah. Qanday holatda sizga boradi? Mana shuni siz ko'rib olishingiz kerak. Chuvalchang mana shunaqangi holatda sizga boradi. Ko'ryapsizlarmi? Qanaqangi? Bu yerda chuvalchangda mana ko'ryapsizlar, qaranglar. Hammasi mana dog' holasi bolalaydigan va tayyor holatda va sizga yetib boriboq mana shu yerda. Uji bular ko'payishni boshlaydi. Nimaga? Buni ichida kichkinasi ham bor. Bunaqangi urug'lari ham bor. Bu chuvalchanglar o'zi yangi urug' ham qo'yadi. Sirasi moslashib ketishi mumkin bo'ladi. Va ushbu chuvalchangdan ko'pchilik savol beradi, nima qilamiz? Ha, buni go'nga tashlaysiz. Shu orqali bular ko'payib begomiz ishlab chiqaradi. Mana kichkintoylaridan ko'rsatib qo'yaylik. Kichkintoylari, kattalari, mana har xillari tuxumlari bilan birgalikda mana shu tarzda boradi. Mana shunimizni 1 kilogrammi 30 ming so'm. Mana shu holatda boradimi sher aka? Mana shu holatda. Ichlarini ham siz ko'rsatasiz. Mana. Ichlarini ham siz ko'rsatadigan bo'lsak, mana shu holatda 1 kilogrammi 30 ming so'm. Mana. Olgan joyingizdan olib ko'rsating. Mana 100% bo'lib qolgan joylar. Ha, to'g'ri. Mana olgan joyingizdan mana olib ko'rsating mana. Mana. Chiqib kelyapti. G'ij-g'ij chuvalchang mana. Qayerdan olib ko'rsatsangiz? 70% ishlaydi mana. Behijolar. Demak, eng kamida 30 kg olish kerak. O'shanda o'rtacha bir yashikka to'g'ri keladi, to'g'rimi? 30 kg eng kamida va mana shu holatda endi buni bir donalab terib olishdi o'zi azobda. Yog'ini ham to'g'ri tushunasizlar. Xohlasa, hozir bularni rezultatlari haqida bitta videomizni qo'yib o'tamiz va undan keyin ko'rasizlar. Mana holatlari. Ichlariga to'planib. Bular doim harakatda bo'lganligi uchun bularni muqim bir joyda ushlash qiyin. Terib chiroyli ko'rsatib qo'ya olmaymiz, chunki bular har doim harakatda bo'ladi. Ana shu hisobiga mana qaranglar qanaqangi chuvaldi, jonivordi. Undimda qissa chiqib kelyapti. Ana shunaqa holatda olasizlar. Inshaalloh bemalol ishongan holatda aloqaga chiqaringlar. Nosti kayfida ekan. Omo tilga yomon o'rnashib qoldi. Ashakani gaplari bor-ku. Qo'shiq bo'lib ketgandan keyin vobshe trendga chiqib ketdi. Xo'p, bu ishimiz ham o'sha aytib o'tganimizda yengil ishlardan. Biz bu yerda o'tkeli olgan edik. Mana suvni sepish qilib, sababini qilib motor tishi bitta ochilib o'zini o'zi ta'minlab turadi. Shu har 2.5 oy, 3 oyda o'zi yeb bitiradi. Qancha qalin tishsiz, uzoq muddatroq. Endi chuval ko'pligiga qarab turib, ko'proq.
Hozir bundan tashqari mana shu yerda ko'rsatgan edi, kichikroq edi. Ov katta-katta obyektlari, tepalarda ham bor. Ulardan bir ko'rib o'tinglar. Mana bu joy endi ketgan, ashaqqa qarab bilmayman necha metr har qalay. Mana shunaqangi qirg'oqlardan unumli foydalanilyapti. Suv sepish uchun mana bunda moslamalar qilingan. Natijalar yomon emas, boshqa joylarda yana mayda-mayda-mayda joylari ko'p. Shuning uchun sizlarga eng asosiy joylarni ko'rsatib qo'yib, bu o'tgan yilgi berilgan va shu orqali mana o'zlariga ko'paytirib, parniklarga mana ishlatishyapti ekan o'zlari uchun. Bu nima? Bu qora oltin kabi biogomus. Ko'chatlar uchun eng zo'r oziqa mana shu bo'ladi. Qovunda va boshqada ishlatilyapti. Biogomus so'raganlarga mana biogomuslar ham bor. Qoplab qo'yilgan mana shu yerda tayyor. Mana qaranglar. Buni agar erlanadigan bo'lsa, вообще yana ham mayillari chiqadi, yiriklari dilni bo'ladi. Ha, lekin bulardakida shunday shunday mana qoplab qo'yishgan. Bemalol chirigan go'ng bilan buni afzalligi nimada deydigan bo'lsangiz, oddiy nektar bilan asalni farqi nimada? Xuddi o'shanda. Chirigan go'ng bir marta suv tekkandan keyin qaytib yana qizish hosil bo'lib turib, ko'chat yoki urug'ni o'ldirishi mumkin. Ha, bu biogomus esa bemalol bir paqirga ham bitta urug'ni yoki ko'chatni ekib qo'yishingiz mumkin va o'ziga kerakli oziqani stabilni olib, ana shu orqali o'sishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun biogomus zo'r.